Zikr Muhammadjonov 1921-yil 14-avgust sanasida Buxoro viloyatida tug'ilgan. U 1938-yilda hozirgi O'zbek milliy universitetining huquqshunoslik bo'limida o'qiy boshlagan. O'sha paytlarda uni rejissor va dramaturg Mannon Uyg'ur ko'chada ko'rib qolgan hamda O'zbek milliy akademik drama teatriga ishga taklif qilgan. Baxtli tasodif tufayli Zikr Muhammadjonov teatrga ishga qabul qilingan va ommaviy sahnalarda ishtirok etib yurgan. Aktyor kunduzi o'qib, kechki payt teatrda ishlagan. Urush yillarida ushbu aktyor harbiy aviatsiya zavodida oddiy ishchi sifatida ishlagan. 1945-yilda u Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohiga o'qishga kirgan. O'qishni tamomlagach, yana teatrdagi faoliyatini davom ettirgan. U teatr sahnasida Temur Malik, Furqat hamda Abu Rayhon Beruniy kabi o'nlab tarixiy shaxslar obrazini gavdalantirgan. Zikr Muhammadjonov, shuningdek, Alisher Navoiy, Ulug'bek xazinasi va Mirzo Bobur kabi ko'plab videofilmlarda ham takrorlanmas rollarni ijro etgan. Aktyor teatr va kinodan tashqari dublyaj sohasida ham yuzlab film qahramonlariga ovoz bergan. Zikr Muhammadjonov o'zining san'at sohasiga ko'p yillik xizmatlari uchun O'zbekiston xalq artisti va O'zbekiston qahramoni unvonlari, shuningdek, buyuk xizmatlari uchun hamda do'stlik ordenlari bilan mukofotlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida Zikr Muhammadjonovni 5 o'g'il hamda 1 qiz farzandi bo'lgan. Uning yolg'iz qizi 7 yoshida kuyish natijasida fojiali halok bo'lgan. Ushbu aktyor 2012-yil 23-avgust sanasida 91 yoshida olamdan o'tgan. Aktyorni Toshkentdagi Chig'atoy qabristoniga dafn etilgan. Zikr Muhammadjonov garchi hozir hayot bo'lmasa-da, o'zining unutilmas obrazlari bilan tomoshabinlar qalbida mangu yashaydi.